Shu kecha kunduzda aholining tomorqadan samarali foydalanishini tashkil etish dolzarb masala. Bu borada hozirgi ekin-tekin ishlari jarayonida joylarda tomorqa egalariga maslahat, tavsiya va ko'rsatmalar berib borayotganligi shaxsiy ekin maydonlaridan mo'l va sifatli hosil olishda muhim ahamiyat kasb etmoqda. Muxbirimiz Shofirkon tumanidan hikoya qiladi. Bir mahalla bir mahsulot tamoyili asosida Shofirkon tumanida aniq tizim yaratilgan. Tabir joiz bo'lsa, yil boshidan boshlab tumanda maxsus dastur ishlab chiqilishi bu boradagi ishlarni yuqori mas'uliyat bilan tashkil etish imkoniyatini oshirdi. Masalan, tumandagi Mahalla Qozi mahallasida istiqomat qiluvchi keksa dehqon Saidmurod Imomov issiqxona sharoitida sabzi yetishtirib, bugun erta bozorga chiqarmoqchi. Bu kabi tashabbus egalarining olib borayotgan ezgu va xayrli ishlari to'kinlik va bandlikka yo'l ochmoqda. Mahalla Qozi, Tezguzar, Jo'yrobod hududlarida aholi xonadonlarida sabzi ekilgan. Bu sabzidan hosildorlik 500 sentnergacha olinmoqda. Hozirgi kunda seminarlar o'tkazib, aholi xonadonlarning yerlarini itib ko'rsatib, ularda 3 marta qanday hosil olish, shu orqali aholi daromadlari oshmoqda. Barcha hududlarda olingan yer, mana yoshlar tomonidan olingan yerlarda ekish ishlari jarayonlari amalda oshirilmoqda. Mashhur dehqonlar yurti bo'lgan Shofirkonda mutaxassislar tomonidan yer egalari uchun yaratilayotgan qulayliklar, mavjud imkoniyatlar va davlat tomonidan berilayotgan imtiyozlar birma-bir tushuntirib borilmoqda. Xullas, tomorqa xo'jaligini yanada rivojlantirish yuzasidan tumanda butun kuch va imkoniyatlar ishga solinyapti.